Assalomu alaykum hammaga. Bugun 2025-yil 3-aprel sanasi. Mana ochiq daraxtimizga 2 tonnalik suv bochkalar qo'ydik. Tomchilatishlarda montaj qilinyapti. Kran, filtr qo'ydik. Mana ular bemalol olib tozalasa bo'lar ekan. Qirqlik mana filtrimiz suv kirishi. Mana turbamiz 40lik bo'ldi. Hop, filtrimiz 200 ming so'm bo'ldi. Hop. Hop, xudo xolasa keyingi jarayonlarda qo'yib boramiz. Umumiy rasxod necha pul ketdi, qaysi narsa qancha bo'lganini kanalni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa bundan buyog'iga tez videolar chiqarib turamiz.